Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Ko'p vaqtdan beri video tashlamadik yine. Ish bo'lib turibdi. Kelaverasizlar, vulkanizatsiya, motofila, mototsikl uzatib yotibmiz. Bu mototsikl sotiladi, kimga qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa agar falona kelishaveramiz. Kelib ko'raverasizlar, yurt turibdi, bir tepganda yonadi. Ham bu yoqda bir to'qli mototsikl keldi. Bu to'qli mototsiklga cho'llari chirib ketgan buni. Bir qator profil qo'yib, полный краска uramiz. Полный stoparlar, toza mototsikl etib chiqaramiz buni. Kabellarini tozalaymiz, stoparlarini ham, oldingini поворот, benzin akkumulyatorlari. Kimga shunday краска uradigan xizmatlar bo'lsam, telefonlashaverasizlar. Kuzovchimiz ham bor, краска urib beradigan. Nima bo'lsa kelaverasizlar.